Salom azizlar va nihoyat UzOnline internet provayderidan yangilik. Mustaqilligimizning 27 yilligi munosabati bilan tungi bepul internet aksiyasini taqdim qildi. Hozir shu haqda batafsil ma'lumot berib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 27 yilligi munosabati bilan Uztelecom Night Unlim 27, ya'ni 27 tun cheksiz internet xizmatini ishga tushirdi. UzOnline faol abonentlari uchun 27 tun davomida cheksiz internet va 2 megabayt sekund tezlikda TASIX taqdim etiladi. Night Unlim 27 xizmati 2018 yil 27 avgustdan 22 sentyabrgacha soat 00:00 dan 12:00 gacha amal qiladi. Aksiya faqat jismoniy shaxslar uchun. Night Unlim 27 xizmatining barcha qo'shimcha shartlari Night Unlim xizmati shartlariga muvofiq amal qiladi. Eslatib o'tamiz. Night Unlim 27 xizmatini to'g'ri tarifikatsiya qilish va tezligini o'zgartirish uchun joriy sessiyani to'xtatish zarur. Yangisini esa soat 00:00 dan so'ng aktivlashtirish kerak. Xizmatni qanday aktivlashtiramiz? Quyida shu haqida videoni tomosha qiling. Hozir sizlarga 27 tun tungi cheksiz internetni qanday aktivlashtirishni ko'rsatib o'tamiz. Eng birinchi, biron bir brauzer yoki Google Chrome'ga kiramiz. Keyin UzOnline'ning o'zini sayti bor, o'sha saytga kiramiz. Saytga kirganimizdan keyin bizga shaxsiy kabinetga kirish kerak bo'ladi. Buning uchun shaxsiy kabinet degan joyga bosamiz. Bu joyga internet login va parol yoziladi. Keyin men bu joyga captchani kiritamiz. 30:44. Keyin yuqoriga menyudan dopolnительный сервис tugmasini bosamiz. Keyin turba knopkani bosamiz. Добавить. Bu joyda mana nachnoy base limit 27 yozilgan. 0 so'm stimus bepul. 27 kun TASIX'ga internetga bepul 2 megabayt tezlikda dastup beriladi. Bu joyga galochka bosib, xizmatni bron qilamiz. Подтвердите бронирование услуги. Применить. Окей. Keyin bu joyda mana bron qilindi. Aktiv holatda turibdi. Hozir menda aktiv, lekin sizlarda bron yoziladi. Keyin bronni ustiga bitta bosib, SMS telefonga SMS keladi. O'sha SMS dagi kodni yozish kerak bo'ladi. Shu bilan tasdiqlanadi. Soat 00 dan 12:00 gacha bepul 2 megabayt tezlikda internet va TASIX uchun internet ishlaydi. Agar videoni sizga foydasi tekkan bo'lsa, videoga like bosing. Bu xabarni do'stlaringizga ulashing. Ular ham bepul internetdan foydalanishsin. Bizdan uzoqlashmang, dunyo shou bilan qoling.